15 yaşar kız jahon matbuotining e'tiboriga tushdi. U yarador otasini velosipedga o'tirgizib, 1200 kilometrlik masofani bosdi. Karantin tufayli pul va ovqatlari tugagach, Dehlidan o'z qishlog'iga ketishga majbur bo'lishdi. Yo'lda odamlar bizga ovqat berishdi. 7 kun yo'l yurdik. 2 kun tuzuk ovqat yemadik, dedi Jochi. Koy koy madad dedi ya, aur cycle se aaye, aur koy koy khana dedi ya, to hi khate pite aaye, 2 din hum log bhukle the. Ba'zan yo'lovchi yuk mashinalari yo'llarni qisqartirishga yordam berishdi. Qishloqga yetib olganidan keyin Jochi qahramonga aylandi. Unga 4 ta yangi velosiped sovg'a qilishdi. Hukumat ularning uyida hojatxona qurishni boshladi. Hatto Jotiga professional sportchi bo'lish taklifi ham bildirildi. Biroq Joti eng muhimi maktabimni tugatishim kerak deydi. Hamon ko'p migrantlar uylariga yetib olishga qiynalishmoqda. Men yo'lda piyoda ketayotgan ko'p odamlar, bolalar va ayollarni ko'rdim. Qo'llarida chaqaloqlari, boshlarida tugunlari. Ishqilib ular ham eson-omon uylariga yetib olishsin, deydi Jotining otasi.